Yoshini biluvdim. Nima bu, hech narsa qilinmagan-ku. Man bunaqa olib bora olmayman. Qayerga? Mana bu yerdalar. Assalomu alaykum, Kamol opa, yaxshimisiz? Alaykum assalom, keling. Yaxshimisiz, Kamolaxon? Va, assalomu alaykum, hormang, yaxshi keldinglarmi? Вечерний образ ga yoziluvdim-da man. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hozir shuni tugatib oling, 5 minut qoldi, ожидание kutib turing. Xo'p. Tez bo'lasizmi ish qilib? Voy, ha, tez bo'laman, mana vaqtida oldim. Mana sochlaringni yig'dirgin, xo'pmi? Bilasanmi, mana bu yoyganing yoqmaydi menga. Oyijon, o'zim xohlagandek qildiring. Man shu yerda o'tirib turaman. Qaynona. Как прошел твой день, Цезарь? Mana bunaqa bo'lsa-da, kelin degani yaraqlab tursa-da, shunaqa chiroyli bo'lib, urug'larimga olib ketyapman. Qani, oyijon? Voy. Tavba qildim, nimasi yoqmadi sallaga? Qanichi? Bo'ldimi shumi? Voy, nima bu? Bilinmayapti hech narsa qilgani. Oyijon, слишком идеально chiqdi-ku, o'zim xohlagan. Mana bunaqa yaltiroqlar qilinmaydimi? Yo'q, hozir nude, очень красиво. Kipriklarni sal qalinroq qilib, Voy, o'lik. yaltiratib, bundoq qilmaydimi? Voy, hozir sochlari bilan bitiraylik, xo'p, siz aytayotgan narsa chorsi bo'lib ketadi, hozir o'tirib turing hozir. Mayli, qilingchi, qani ko'ramiz. Ha, Kamol opa, вообще идеально chiqdi, judayam. Uyimdagi ko'ylagi ham mos tushdi, o'zim xohlagandek bo'ldi. Да, rostayam asal chiqdi. Judayam ko'zlaringiz как ohu demda, zo'r chiqdi. Qani, man bitta ko'ray. Biluvdim shunaqa bo'lishini, biluvdim. Nima bu, hech narsa qilinmagan-ku. Man bunaqa olib bora olmayman. Sizga nima, chorsi variant kerakmidi? Ha, manga yoqmadi, nima edi? Mana bunda o'tiring, man sizga hozir chorsi qilib beraman. Qilib bering menga, bantlarni yaltiratib bering, ko'zlarini to'qlashtirib bering. Mana sochini yig'ib tashlang, bundoq bundoq chizuv chizuv qiladi. Voy, Bilasizlarmi shunaqalarni qilishni? O'shanaqa qilib bering menga. Zo'r bilaman, mana bunda o'tirib turingda, hozir masalan, hozir bo'ldi. Qaynonam bilan kelish shunaqa bo'ladida, hozir o'zbekchami, yaltiroqmi? Ay, hozir shunaqa yaltiroq qilib bering. Mana qaynonangiz aytgandek yaltillab ketdingiz. Kamol opa. Tema, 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 tema. Ana endi zo'r chiqdi mana. Yaraqlab Yoqdimi? chiqdi. Ha, mana jingalaklarni qarang. Voy, chochini. Rosa chiroyli chiqdi. Mana ребрышка larni qara, voy lalla. Mani oldimga kelayotganinglarda qaynonanglar bilan yo kelishib kelinglar, yoki qaynonanglar aldab tashlab kelinglar. Canım xəstə, qulaq səsdə. Həzin notlar sənsən bəstəm. Aram yoxdur heç bir kəslə. Seni gezdim son nefeste. Canım.